Assalamu alaykum Uyg'uriston Cumhuriyeti, Uyg'uriston Cumhuriyetçiler Partisi'deki barlıq partiya a'zolari ve dünyanın her qaysi joylariga o'ltiraqlashgan aziz vatandoshlarım yaxshimisizlar. Men vatandoshlar Ablajan Leylunaman Amerikadan so'zlayapman. Bugun 2021-yili 4-ayning 25-kuni yakshanba. Aziz vatandoshlarım, hammamizga ma'lum bo'lganidek, mushu oyning 23-kuni Angliya parlamenti Xitoy kommunist hokimiyati ve uning xalqimiz ustidan ilib borgan inson qilipidan chiqqan qirg'inchiliklarni rasmiy shaklda irqiy qirg'inchilik deb atashni qaror qilganligi haqidagi bu xabar butkul dunyoga keng tarqalgan zaman bizning bir qism tashkilotchilarimiz ve bir qism tashkilotning o'zlarini boshliq deb atib olgan bir qism boshliqlari, yetakchilari o'zlarini vatan millat uchun xizmat qilaman, vatanimiz ve xalqimizning ozodligi, hurligi uchun biz kurash qilyapmiz, hem qildik deb atayotgan bir qism yoki bir top intayin cho'ng xatolashgan ve xatolashib kelayotgan xalqarалық vaziyatlarni hiç tushunmay, qandaqdu Xitoydan iborat bu iflos bir Jahongir hokimiyatdan mangu ayrılmaslikdek bir siyosiy xoinligini xalqimizdan yo'shirib kelayotgan bir top kishilar darhol harakatga kelib, qandaqdu tashqi dunyoda yashayotgan demokratik Xitoylarning, shundaq yana o'zlarini demokratchilar deb atavagan bir yurish Xitoylarning Angliyaning bu chiqargan qaroriga qanday qaraydiganligini sinab beqish, bilib beqish, tanglab beqish uchun jiddiy harakatga kelishlari meni ve xalqimizni intayin qattiq ajablantirdi. Men bu ishlarni 20 yil burun o'tirib qo'ygan ve tunji qitim YouTube'ga chiqib Amerikada bizning tashqi dunyoda elib berayotgan da'volarimizni biz faqat kishilik huquq, inson haqlariga aylantirib qo'ysak, haqiqiy millatimizning tüp inqilobi kurashı davası olan haq talab zimin davasını ayırıp koysak, o halda Xitoy haddidan eshib yaqin kelgusida Uyghur milletini fakat onun şu ziminin hocası bo'lganligi uchunla resmi bir millet sifatida qirib yo'q tutishga tirishidi ve onu amalga oshirish uchun bütün vücudu bilan kurash qiladi. Shuning uchun biz tashqi dunyoga qandaqdir biz Xitoyning ichidagi 56 millatning birisi sifatida kishilik huquq, inson haqlarimizni talab qilmay, aksincha maziminning egisiman. Bu Xitoylar bu yerga tajovuz qilib kirdi. Bunun chiqib ketishi shart. Bu xalqaro qonunlarga uyg'un emas degan bu da'voni qilmagimiz lozim. Bo'lmasa biz bilib bilmay millionlagan xalqimizning qirilib tugishiga sababchi bo'lamiz deb so'zladim. Ve xalqimizni qattiq ogohlantirdim. Lekin şu çağda hazırmış o'ttirib chiqib, darhol demokratik Xitoylarning tomirini tutib bakmakçı, tınglab bakmakçı ve bilib bakmakçı bo'lgan mushtaq bir yurish kishilar şu çağda bana resmi eşeddi qarshi turib, hatta mushu tashkilot Ablajan Leylunamanni Amerikada o'ltirib etish haqida ijroiya komiteti yig'in ichib qaror olgan. Xitoyning bir tal chechini izlamagan yoki Xitoyning konsulligi bir tal tuxum etib bakmagan bu da'vogarlar qandaqdir yuraklarini qoptaq qilib meni o'ltirish haqida qaror ola olgan edi. Men ilgirimi nayt ko'p so'zlab keldim. Dushmanimiz Xitoy bizning nima ish qilganligimizdan hech qo'rqmaydi. Aksincha bizning nima ish qila oladiganligimizdan qo'rqidi. Onun için haqiqiy vatan millat uchun ish qilaman. Haqiqiy vatan millat xalqimni haqiqiy kishilik huquq, inson haqlari da'vosi emas, haqiqiy tüptün birdan bir muhim bo'lgan haq talab zimin davosiga yetaklayman deydigan har qanday bir shaxs bo'ladi ekan, uni Xitoy bir amallarni qilib o'zimizning tilida so'zlaydigan, o'zimizga o'xshash bir dinga e'tiqod qiladigan, örüp adetlerimiz mi okşaş, itip yediğen tamaklarımız mı okşaş, özümüzle okşaş olan Uygur milletinin içinden kandaklı bir teşkilatlarını kurup, yoki şahslarını yülep turguzup, şular arkalık mana aşındaq ilgar fikirlik ziyalarımızı, şahslarımızı ve inkılapçı küreşçilerimizni
xorlaydi, sestidi, vayron qiladi. Vaqtdan vaqt kelib ular rasmiy bir shuar bilan o'tirg'i chiqqan chig'ida hech kim ergashmaydigan qilib qo'ydi deb to'liq ta'kidladim. Xitoy kommunist hokimiyatining vatanimiz tuprog'ida elib berayotgan bu irqiy qirg'inchiliklari yolg'izlik Xitoy kommunist hokimiyatining jinoyati emas. Aksincha, oshundaq bir hokimiyatni mavjud tutib turgan va uni qurib chiqqan, hozirmi shu hokimiyatningki orqasida turib, uni qo'g'dashga tirishayotgan mayli o'zining hokimiyati u qanchalik Jahongir, qanchalik Yovuzovdan qat'iy nazar bu kuchli Xitoy millatchiligi bilan bu hokimiyatni hech og'dirmaydigan, uni og'dirib etgan taqdirdimi o'rdaga yana bir xil demokratik Xitoy hokimiyatini qurib chiqadigan bu bir millat degan shartga uyg'un bo'lmagan bir to'p ajnabiylardan to'plangan bu Xitoylarni hatto bir millat deb atashqimi hech va hech bo'lmaydi. Ularning bir millat bo'lishga salohiyati hech to'shmaydi. Agar u bir millat bo'lsa edi, u holda hokimiyatning bugungidek bir millatga qarshi elib borgan bunchalik irqiy qirg'inchilikni ko'rib turib, o'rindan dast turgan bo'ladi. Ammo unda qilmadi ham qilmaydi. Chunki ishonmasanglar shuni so'ranglarki, chet ellarga chiqib bir oshxonada qochishayotgan, hech o'qimagan, hech madaniyat saviyasi bo'lmagan bir manqi Xitoydan sizlar Xinjiang mustaqil bo'lsa bo'lamdi desanglar, jo'di bu qilining deb javob berdi. Mutlaq mumkin emas deb javob berdi. Xitoyning eng oddiy bir oshxonada qochishayotgan Xitoymi? Undaq bo'lgankan, uning garchi Xitoyningki yillardan beri, asrlardan beri uning hokimiyati tegishdi. Xalq partiyasi, Gongchandang, Gomindang deganga o'xshash. Ha? Hatto Shinsisay, uchi-buchilar kiribmi bizda boshqa bo'lgan bo'ldi. Ammo nim bo'lsinki, uning ustida o'tiradigan Wang, Zhang degan Xitoylar hech va hech o'zgarmadi. Ularning birdan bir qon qiniga singib ketgan kengaymichiligi, tajovuzchiligi va vatanimiz tuprog'iga bo'lgan igidorchilik qilish huquqidan iborat bu orzusidan hech voz kechmadi, ham voz kechmaydi. Bundan keyin texmi shunday shunga. Mayli bu Xitoylarning demokratiyachisi bo'lsin, mayli ularning kommunisti bo'lsin, mayli ularning xalq partiyasi bo'lsin, nim bo'lishidan qat'iy nazar bular hech qachon bizning mustaqilligimizni e'tirof qilmaydi va bizning mustaqilligimizga hargiz bosh egmaydi. Aksincha qarshi turdi. Buning tinglab boqadigan yanlari va biz tarixda o'tgan, bizning beshimizdan o'tgan tarixiy ochiq saboqlarimizni biz yakunlamadik. O'z vaqtida Temur xalqini aldab atari ustida ekeldi. Uningdan keyinchi Xo'ja Niyozni avtomobil qarmashinda ekeldi. Ahmadjon Qosimiy boshliq kishilarimizni aeroplan bilan yo'qotdi. Demak, yillarning o'tishi bilan bu Xitoylarning hilisi, bularning neyrini, bularning suiqasdi hech va hech tegishmidi, o'xshash bo'ldi. Faqat zamonning taraqqiy qilishiga ergishib ishlatgan qatnash qurollari bilan farq bo'ldi. Xitoy hech qachon, Xitoy millati va uning kommunist jallod hokimiyati hech qachon o'zi haqiqiy qo'qidigan, o'ziga haqiqiy zarba beradigan har qanday bir kuchni hech ko'rmaganga soladi va hech bilmaganga soladi va hech tiliga olmaydi. Sababi xalqi uningga ergashmasin deb. Şuna bizning tashqi dunyodagi tashkilotlarimizning ichida Xitoyning bir tal chechinishni baxmagan yoki Xitoyni bir chindab baxmagan yoki Xitoy qartib bir tal tuxum etib baxmagan eng yuvash Xitoy bilan imkonba appoq chapaq bo'lib akib bo'lib uning avtonomiyasini yashayman deydigan ashundaq millatimizning xoinlarini, sotqinlarini qandaqdi terroristchilar va terroristlar guruhlari deb atab uningdan qattiq qo'rqayotgandek. Ular xuddi Xitoy hokimiyatiga hech orom bermayotgandek. Bu kishilik huquq, inson haqlari degan bu davoni bular butun xalqarodagi eshiklarni ochib qilib, bu Xitoyni qattiq qo'rqitib olgandek ko'rsatib, bizningki ahmoq xalqimizni bularga ergashtirib bermoqchi bo'ldi va shunday qildi, g'alaba qildi.
özünün ixtiyiga, özünün milletiga berenmeyotgan bu kişilik hukuk, insan haklarını qandaqsıgi bu Xitayning eqinlari eqib, şalari eqib ketib bizga bergidek. Biz davamlıq deb kelyapmiz. Eğer biz bu işimizdeki bir kısım satqın, hain, korkunçak, muşundaq bir ziyalarımız ve bir kısım Allah'ın mukaddes kitabını koluga eğilip durup, onu halkımızga hata tedbir kılıvatkan, padişahın buyruğu vacip degan formula bilan xalqimizni yuvaşlaştırayotgan bir qism kishilarimizga qattiq zarba bersak, biz yaqin kelgusida halok bo'lib, o'rniga chiqadigan demokratik bir Xitoyning bir parchasiga aylanib qolamizda. Hozirgidan bir qadar yaxshi yashashimiz mumkin, ammo hamon bir kuni asta tadrijiy holda uning ostnachasiga aylanib, Uyghur milleti ve onun etles doppinleri bilen koşup, onu çıraylık muzeumlarga tizip koyduğun, etivalab xalqlar körüp çıkıdığın bir tarihi muzeumның içindeki heykelge aylanıp kalımız. Mana bu bizning milletimizning ahvali. Biz onun için sergak durmamız lazım. Biz onun için bunday sinipi düşmanlarımızga qarshi durmamız lazım. Biz onun için işimizni tozlamamız lazım. Eğer biz muşundaq vaziyetlerden önümlük faydalanmasak, bizning işimizdeki mana muştaq hain, satqın, münafık, korkunçaklar bizning milletimizni xuddi öz vaqtida Mao Zedong degan Xitoy üç viloyat inqilobi Jungu inqilobining bir partisi degeniga o'xshash, bu qitim yengida quriladigan demokratik hokimiyatning yana bir Xitoy chiqdi da, yoki Wang yoki Zhang o'qib nima deydi? Uyg'urlarning bir asrga yaqin davlat ichi va sirtida ilib borgan barliq inqilob va kurashları Junguni demokratiyalashtirish inqilobining bir parchasidir degan xulosani chiqarib, bizni rasmiy bir millat sifatida tadrijiy assimilyatsiya qilib, yutib yo'q tutdi. Biz onun için kurash qilmagimiz lazım. Biz onun için sagak turmagimiz lazım. Biz onun için kallimizni ishlatmagimiz lazım. Aziz vatandaşlarım, biz intayin halkılık bir ciddi bir nazik siyasi vaziyet üstü turvatımız. Bu milletin takdiri muşu milletin kolunda. Elbette çetelinin yardımına ihtiyacımız var. Biz onu itiraf kılmaya yerimiz yok. Elbette kılımız. Ama oldu bilen halkımız bir uyuşumumuz lazım. Biz Uygur halkı taşkı dünyada ittifaklaşalaydıqalığımızı, hemkarlaşalaydıqalığımızı, birleşalaydıqalığımızı ve düşmenge karşı kan tüküşten, bedel töleşten yanmaydıqalığımızı halkarağa ve dünyaya anlatmamız lazım. Onun için hazırkıdak intayin Uygurlarning en mühim deb qaragan Sharqiy Turkiston sürgündeki hükümetiga o'xshash mushundaq hükümetlerini kurup, onu 5, 6, 7 parçalab, hozir hammadanning oldida bir shanxoga, chaqchaqqa aylantirib qo'ygan o'xshash, mushu shaklda ish elib borsak, biz tashqi dunyoning bizga bo'lgan ishonchini yo'qotib qo'yamiz. Aziz vatandaşlarım, bir necha yilning oldida men tarjima qilib, bütün Facebook'larga, WhatsApp'larga yo'lladim. Çünkü Amerika'nınki CIA, yani Central Agency'sininki Uygurlar hakkında oturup koygan göz karşıda Uygur milleti degan kim o degan yerga nayeti mehmando'st, naqshi musiqa qiziqadigan, intayin yaxshi odamgarchiligi va dasturxoni kengri, chiqishqoq, do'stona bir millat. Ammo bularga cho'ng ishlarda ishinishga bo'lmaydi deb anglagan ekan. Amerika'nın kanunu boyunca bu 30-40 yıl ötkendan keyin xalqninki ko'rishiga taqib berildi. Shuning uchun ko'ra oldik. Demak, Amerika hukumatining Uyg'urlarga bergan bahasi ve Uygur degan nima deganga qaraydigan ko'z qarshi bu ekan. Bu 30-40-50 yilning oldida gapni da'vatim men. Unda olsa biz bununla maslaştıkma, elbette maslaştık. Endi biz bunu o'ngishimiz lazım. Onun için biz, mana bizningga o'xshash Uyg'uriston Cumhuriyetçiler Partisiga o'xshash mushundaq prinsipi, nizomnomasi uchuq oshkor bo'lgan partiyalarga ko'plab uyish orqali o'zimizning ittifoqlashaligimizni, o'zimizning hamkorlashaligimizni, o'zimizning inqilob va kurashlarda qon to'kish, bedel to'lashga tayyor ekanligimizni anlatmamız lazım. Bo'lmasa hech qanday bir davlat yoki hech qanday bir davlatning askari va shu yerdagi davlatning xalqning bu tatliq ballari biz uchun qon to'kib bermaydi. Biz uni mi so'randik? Ular to'kib bersinmi qonni biz uchun? Agar biz to'kmasak bu qonni bizning ballarimiz to'kadi. Ballarimiz to'kmasa bizning nevarlarimiz, evarlarimiz, chevarlarimiz to'kadi.
Bir vatan degan bir tuproq qon bilan yug'urilgan chig'ida ondan u bir vatanga aylandi vatandoshlarım. Onun uchun biz bu Xitoyga qarshi haqiqiy ma'nodan zarb berimiz deydiganmiz. Biz da'volarimizning hammani yig'ishtirib, unda oqmaydigan kishilik huquq, inson haqlari deganning yig'ilib, Uyg'urlarning da'vosining hammasi mushu davomlaydi. Zemin davası, haq talab davası, mana bu bizning birdan bir davarımız. Shuning uchun bizning partiyamiz 4-5 qitim Amerikaning Oqsaroy va Kongressga vatanimizni rasmiy shaklda Amerika hukumatining besuylangan zemin deb e'tirof qilish haqida petitionlarni yo'lladik. Ammo buningga ne bir tashkilot va ne bir da'voga aralashgan o'zlarini da'vo qilyapman, vatan millat uchun ishlayapman degan odamlarning birsimi bu petitionga imzo atmadi. Mana bu bizning ahvolimiz. Mana bu bizning prinsipimiz. Mana bizning bu chetdan ilib turgan da'volarimizning yakuni aziz vatandoshlarım. Agar bizning tashqi dunyoda da'vo ilib berayotgan kishilik huquq tashkilotlarimiz o'zlarining nizomnomalarini oshkora xalqimizga har xil tillarda o'qolaydigan shaklda Uyg'urcha, inglizcha har xil tillarda oshkora e'lon qilib, undan keyin bizning nizomnomamizda mustaqillik degan gapni deyolmaymiz. Uning uchun xalqim bizdan ranjimanglar. Biz nizomnomamiz bo'yicha kishilik huquq, inson haqlari da'vosini qila olamiz. Bo'lmasa bizga NED, National Endorsement of Democracy, ya'ni dunyoni demokratlashtirish bir ishxonasidan oldigan pulimiz va bu pullarimizni kes yutib qoladi. Ham mustaqillik desak, dunyo bizga ishlarni ichpaymaydi. Chunki ularning Xitoyning bir davlat bir zemin bütünlüğüne himaye kıldığın bir şartnamesi vardı. Şuna kapınmağla biz muşni kılıvattığımız dese bu mu küçük iş emesti. Ama bular qanday kılıvattıdı? Başka dilde sözleydiğin her qanday bir milletin aldığı basa özlerinin kişilik hukuk insan haklarını kıldığanlığını dep Uygurların içine kirişçi vatanimizdeki müşrikler mi müstakillik talep kılıdı? Degandek yalgan sepsetlerini götürüp çıkıp özlerini müstakillik hareketinin ilgilileri, hocaları, yetekçileri, liderleri göz çıktırışıdır. Mana bu bulanın hatalığı. Bulada rastçılık yok. Bulada samimilik yok. Biz neçe vaxtınızı azrak sipap öttüm. Azrak tenkitledim. Bu kıtım aşkarı davatının sebebi bu kıtım ki Angliya parlamentinin tasdiqlagan bundak bir kanununu sen nime dep bu Xitoy demokratiyalarının tomurini tutup onunla tasdiqlaş olsa? Sana yetmedi mi bu Angliya'nın kararı çıkağını? Onun için sen küçüğünü demokratik Xitoylarla görüşkice, Kongres senatörlerle görüşüp bundak bir kanunun Amerika'da ciddi çıkışını talep kılmamsa. Bizninki oturup koygan vatanimizni besuylangan zemin dep ataş hakkındaki petitionlarımızga yardım kılmamsa. Yoki o'zing birini yazmamsa. Aziz vatandaşlarım, şuna biz bir narsani esimizden çıkarmaydı ki xalqarалық siyasette hainler her vakit vatanperverler içinden çıkıdı deydiğen bir güçlük bir formüla var. Bir hakikat var. Çünkü davaga aralashmagan, inqilab kurashga aralashmagan odam uningga xiyonat qilolmaydi. Shuning uchun bular uning ichiga kirish kerak, vazifa elish kerak, yig'inlarga qatnashish kerak, planlarini bilish kerak, strategiyani birga tuzish kerak. Shu chaqda u qimmatli materiallarni Xitoy aksiga sota oladi. Shuning uchun deymizki, bizning da'voning ichiga kirib olgan, o'zlarining mushi ishining mutaxassisi, uzun yil mushi ishini qilgan, pishgan bu millatni haqiqiy yetaklayman deb o'zlarini bir tashkilotlarning besh qilib olgan bundaq bir xoin satqin qo'rqinchoqlar bu millatini aldab oxir opirib uni hozirgi bugünkidek Xitoy demokratlariga ve yaqin kelgusida parchalanadigan bu Xitoyning kommunist hokimiyatining o'rniga dasaydigan, texi dassimigan ikkinchi bir hokimiyatning xuyxoligini, uning taqsikashligini qilayotmoqda. Shuning uchun aziz vatandoshlarım, bulutlu partiya a'zolarimiz biz nayet sergak turmağımız lazım. Bulutlu Uyg'uriston Cumhuriyetçiler Partisi qurilgan bir yildan azroq vaqt o'tgan vaqtda bizning partiyamizga oshkora qarshi petlanmay, hozir bizning partiya a'zolarimizga kecha uxlamay telefon qilib, dunyoning hamma yerlariga telefon qilib, bizning partiya a'zolarimizni partiyadan chekinishga qistavyotdi. Nimishqa? Chunki hozirgi davr haqiqiy bir o'g'ilvallarning, haqiqiy bir erkaklarning va haqiqatning keynida turganlarning davri.
bizningki to'g'ri fikrlarimiz burun xalqimizga yetib bormaganligi uchun ular kichik veb-saytlarni qurib olib, xuddi bir sesiq ko'lning ichiga kirib olgan alligator, ya'ni timsohlardek kim shu ko'lning atrofiga kelsa shuni tishladi, shuni talidi. Ammo hozirgi qo'limizga telefonni epla to'g'ri fikrlarimizni dunyoga ag'ilta oladigan bu vaziyatda bu timsohlar o'z ko'lchigidan chiqib hujum qilishga amalsiz qoldida, qo'llariga telefon olib, ushaq harakatlarni boshlab ketishdi. Shuning uchun aziz vatandoshlarim, qo'limga telefon olib hayajonda bunchalik so'zlab qo'ydim. Faqat demoqchi o'g'lim, barliq partiya a'zolarimizning va rahbarlarimizning mana bugundan e'tiboran ilgirimi shundaq, nayt sagak to'mig'imiz mana shundaq ichimizdagi bir sinipiy masalalarga, sinipiy dushmanlarimizga, xoinlarimizga, sotqinlarimizga biz darhol zarba berib, ularga haqiqiy bu Uyg'urlarning o'z millatining nomida davlat qurish, askar qurish va Xitoyga qarshi rasmiy shaklda ajallik bir kurashga otlanishning davri keldi. Buni anglatmag'imiz lozim. Shu munosabat bilan hammangizlarga Allohning go'zal salomlari bo'lsin. Allah bundan keyingi ishlarimizda yor va yordamchimiz bo'lsin. Yashsin Uyg'uriston Cumhuriyati, yashsin Uyg'uriston Cumhuriyatchilar partiyasi, yashsin Buyuk Uyg'ur millatining ittifoqligi. Ko'pchilikka rahmat.